Mana shogirdimiz ishiga baho berasizlar. Hozir burchaklarga ham alohida o'sha shpatelimiz bor. Qandi burchaklik qani? Gradusli. Mana shuni ishlatamiz. Juda ham nima deysiz, silliq chiqaradi. Mana bu yer mana grubi turibdi. Bu yo'q mana. Mana shunday tarzda shpaklovkani surtib tortib ketaveraman. O'z gradusini chiqarib ketaveradi. Samostoyatelni mana o'sha birinchi, ikkinchi sloyni 2 oydan o'tdi, 3-chi oyga qarab ketyapti. O'sha shogirdimiz o'zi qo'lidan kelgancha mana imkon darajasida. Mana shu burchakdan boshlangan o'rgatib. Endi hech qanday siri yo'q. Baribir odam o'zi bo'lsa, bunday qiziqish bo'lsa, ustachilik yoki boshqa sohaga Xudoning o'zi beradi, harakat qilsa bemalol ishlab ketsa bo'ladi. Hamma sohaga ham o'zi faqat o'sha harakat qilib, mehnat qilib, sabr qilsa hamma narsa erishsa bo'ladi. Sami gilavni o'sha harakat to'xtab qolmaslik, yangiliklardan nima deydi, yanada ijod qilib, qiziqib o'sha sohaga yaxshi ko'rsa hammasi inshaalloh chotki bo'ladi. Mana ikkinchi loyni ham o'zi qilib ketyapti. Men poligonni o'rnatish jarayonida edim. Deginga ham alaykum mana. Yusufemasin juda ham yaxshi. O'sha malyarkaga shunaqa narsa bor, boshida surtgan payti mana bunda chiziqlar, bugorlar ko'p bo'ladi. Ana shularni yo'qotishda ham yo'llari bor. Qo'lni qanday o'sha shpatelni ushlash, qanday surtish, qanday o'sha ishlash jarayonlari o'sha imkon qadar o'rgatib boramiz. Mana to'liq o'zi qilib kelyapti, hech qanday mahali ikkinchi sulash paklovkaga tushgan yo'q. Faqat boshqa ishlarni qilib, mana pedagoglarni o'rnatib, to'g'rilab turib, o'rgatib. Masalan, hozir 3 oyga yaqin bo'lib qoldi, 2 oydan o'tdi. Samostoyatelni o'zi 100% o'sha Rotman, keyin Chornova, ikkisi shpaklovka shukrki grunt topkalarigacha, abo'ygacha tayyorlab bera oladigan darajada bo'lgan. Mana hozir yaqindan ham ko'rsin. Patalimiz qancha katta bo'lsa, razmeri 40, 50, 30 dan katta bo'lsa, 60lik, 80lik ham ishlatamiz. 1 metrlik ham bor. Devor shuncha yuzasi tekis bo'ladi, ishimiz chiroyli chiqadi. Pilus tarzi tortiladi. Bitta bunday bo'lsa, ikkinchisi silo bunday tortiladi. Mana shunda yo'llari ham bor, ishlashdi. Malyarkada. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, bizni kuzatib boring. Hamma topganga Alloh baraka bersin. Ishimiz davom etyapti, 0 dan o'rganib boraveramiz. Qiziqqanlar like, podpiska, fikrlarni kommentariyada yozib tashlayveramiz. Sog' bo'linglar.